Italiyani Alba degan sortdi. Internetda ko'rib qolib, Quvasoyda yetishtirilgan ekan ko'chati. O'sha yerdan 4000 so'mni olib kelib ekkandim. Hozir Yevropa shundan ekar ekan, biz ham qiziqib bu ko'chatlardan olib keldik. Nima faoliyat bilan shug'ullansam ekan deganlar uchun yaxshi taklif. Bir sotix yerga qulupni ekib 100 million so'mgacha daromad qilish mumkin. Bo'yda tumani Tepalik mahalla fuqarolar yig'inidagi Sattorovlar bu yil shu xulosaga keldi. Shu 1,5 sotixga 1200 tup ko'chat ekkanman. Bir tupidan 1 kilo berar deb aytishgandi, haqiqatdan ham berar ekan. Mana xudo xolasa yolg'on emas ekan, o'zimiz mana ko'rdik. Shu kungacha 600 kilo uzdik taxminimcha. Yana 3-400 kilo chiqish kerak. Shunda o'zi kilosiga boryapti. Mana bargidan mevasi ko'p-a buni hozir. Ha, buni siz bir 20 kun burun ko'rganingizda bu umuman boshqacha narsa edi. Hozir hosil kamayib, oxirlab qolganda ko'ryapsiz. Oxirlab qolganda shunchalik. Ha, oxirlab qolganda shunchalik. Orifjon Sattorovning aslida 4,5 sotixlik issiqxonasi bor. 2019 yilda 55 million so'mga qurilgan va 1 yildayoq barcha xarajatlarni qoplagan. O'tgan yillar mobaynida asosan pomidor va bodring ekib kelgan. Bu yil esa o'zining dehqonchiligiga yangilik kiritdi. Pomidor bodringning mehnati ko'proq. Qulpinaydiki azroq ekan, sekin hali kam mehnat qilib ko'p daromad qilishdi harakatda bo'lasa ekan-da. O'z sohangizni takomillashtirdi. Ha, ha, shunday. Endi pomidor badringga keladigan ko'payib ketdi. Bu hozir yangilik bo'lib turibdi. Shunga endi birinchilardan bo'lib o'taylik deb o'tdik. Qulupnay ekish ishini Sattorovlar 2023 yilning avgust oyida boshladi. 1200 tup qulupnay ko'chatini 4000 so'mdan, jami 4 million 800 000 so'mga sotib oldi va issiqxonasining bir tarafiga ekdi. Turli agrotexnik ishlari uchun shu kungacha yana 1 million 200 000 so'm sarfladi. Demak, jami 6 million so'm xarajat qildi. Yirikligi yaxshi ekan buni. Mana misol 50 gram, 65 gramgacha qilar ekan. Biz yana bu yil yangiligimiz uchun buni orasini yaqin ekib qo'yibmiz. Buni sal kengroq ekilsa yana ham yiriklashar ekan. Sattorovlarning issiqxonasida tomchilab sug'orish yo'lga qo'yilgan. Bu ham sarf xarajatlarini kamaytirgan. Shuni hisobiga ham ish yanada yengillagan. Bunda asosan shu sug'orish tizimi qilinsa, zaxlatib qo'ymaydi, umr uzoq bo'lar ekan. Mana shu salafan tagida sun'iy sug'orishi bor. Mana mashinadan tomchilar sug'orish tizimi bor. Bu juda ekonom narsa ekan. Dori darmondan ham shu 1,5 sotixga yarim kilo dori yetadi. Alohida suv qo'yib demaysiz? Yo'q, yo'q. Oyoq taglari quruq turadi. Xulpinaga ham zahlamaydi. Ko'p ziyon ko'rmas ekanda bunda. Arig'idan qo'yilganda endi havo enib ketsa zahlash kuchayib ketadi. Chiga kiralmaysiz bugun suv qo'yib. Afzalliklari yaxshi ekan. Qulupnay mart oyida pishishni boshladi. Dastlab 55 ming so'mdan sotdi. Hozir esa 30 ming so'mdan xaridorlar olyapti. Sof daromadi jami 40 million so'mdan ortishiga umid qilyapti. Orifjon Sattorovning aytishicha, ular tomonidan yetishtirilgan qulupnay hozirda bozorda eng oldi. Sifati bir pog'ona ustun. Xaridori ko'p. Bozorda eng oldi qulupnay bo'lyapti. O'zimizning oldingi qulupnaylar, men o'zim ham ekmasdan burun tushunmas ekanman. Bu qulupnayning yonida ular juda rangi bliskisi yo'q, xira bo'lib turar ekan. Endi hozir yonma ham qo'ysak, bu bozorning oldi qulpinay bo'lyapti. Bu ko'proq turaveradi. Misol, shu olib sotgan odam ham bir kunda sotib yuborilmasa, ertasiga aynib qolmaydi. 4-5 kun yaxshi turaveraveradi. Eksport bo'lib qulpinay deyishyapti. Endi ekkanlar 10 gektarlab ekkanlar deb eshitdim bu qulpinayni. Qulupnayni nafaqat mevasidan, balki ko'chatidan sotib ham daromad qilish mumkin. Kelasi yildan boshlab Sattorovlar ko'chat chiqarishni ham yo'lga qo'ymoqchi. Tabiiyki, yo'q joydan yana foyda olinadi. Meva tugagandan keyin faqat ko'chat mavsumi boshlanadi. Shu bilan ko'chat o'zidan ko'chat chiqaradi. Bu tanob deydi. O'sha tanoblarni meva borligida olib tashlab turiladi. Meva tugashi bilan qo'yib yuboriladi. Shu bir tup ko'chatdan 5ta, 6ta yana ko'chat beraveradi. O'zining stakanchalari bor, stakanchalarga ekib parvarishlanadi, kuzga borib ekiladi yerga. U ham pul. U ham pul. Donasi qanchadan? Donasi mana o'zim 4 mingdan olgan bo'lsam, 3 mingdan sotay. Bir tup ko'chatdan yana 10-15 ming plus yozga. Endi xudo xolasa mana 1200 ta ko'chatdan o'zidan yana bola olib ko'paytirilaveradi bu.
boshqa ko'cha sotib olmayman-da. Qulupnayni 1-yil ekanligim va sixonamni ta'mirlash kerak joylari borligi, isitish tizimi tashkil etmaganligim tufayli biroz kech pishdi. Aslida hamma shart-sharoitlarni yaratilsa va keraklicha parvarish etilsa, bir sotiq qulupnaydan 100 million so'm daromad qilish mumkin ekan, dedi Orifjon Sattorov. Shu katta yo'l bo'lmadi bizda sixonaga. Voyni salafan qila olmadik. Xudo xolasa mana 100 million kreditni ajratib berishyapti. Shunga katta yo'l olamiz. Stelash holatiga chiqarib oboramiz, zamonaviy qilib. Dehqon keyingi yil issiqxonasining barchasiga qulupna ekmoqchi. Orifjon Sattorovning niyatlari kattalashdi. Qiziquvchilar soni ortdi. Hatto Bo'yda tuman hokimligi ham e'tibor qaratdi. Sizda ham bir eksport qilish, yana ham kengaytirish niyatlari tug'ilyaptimi? Xudo xolasa hokim 60 sotni yer ajratib beraman deyishdi. Shunga issiqxona qurasiz, shuni kuchaytirasiz deyishdi. Harakat qilyapmiz. Qo'ni-qo'shnilar, boshqalar ko'chatidan beramiz, biz ham qilamiz. Endi daromadini ko'rib, eshitib bilishyapti. Xudo xolasi qarashamiz ularga ham, ko'paytiramiz. 4,5 sotiqdan agar shu katta yo'l bo'lsa, hamma sharoitlar bo'lsa, 2 qavatlik o'sha sellofan paket bilan urasangiz, kerakli shart-sharoitlarni qilsangiz, qulpini eksangiz, qancha daromad qilish mumkin nazaringizda? Men taxminimcha 3-4 million daromad qilsa bo'ladi. Endi shuni niyat qilyapmiz, bo'lib qolsa. Shu amalga oshish kerak. Men internetlarda ko'rib yuribman. Bir sotiq teplisadan 100 million daromad qilib turganlar bor. Siz ham kam emas 40 million daromad qilsiz-ku? Ha, endi. Harakat bo'lyapti bizda ham. Sizniki ham yomon emas. Ha, yomon emas, xudo xolasi. Bugun 4 avlod Sattorovlar dehqonchilikka bog'langan. Shuni orqasidan uylar qilinib, to'ylar o'tkazilganligini ta'kidlashadi. Birgina issiqxona butun boshli katta oilani ishli qilyapti. Imkoningiz boricha sizlar ham shu kabi faoliyat bilan shug'ullanib ko'ring. Shoyat tasvirga olingan, hikoya qilingan insonlar misol bo'lib foydasi tegib qolsa. Aytgancha, istovchilar kelib o'rganishlari mumkinligini, Sattorovlar bajonidil qulpnay parvarishini o'rgatishlarini aytishmoqda. Hamsuhbat bo'ldik. Hamsuhbat bo'lish bilan birga mazza qilib yedik. Qaysi baraka mana shunday mehmon do'stlik sizlarni tark etmasin. Bergan osh tuzlaringa deydi, qulplaringga rozi bo'lasizlar. Mazza qilib yedik. Aka, ishlaringga rivoj. Sizlarga ham rahmat.